Mayli mi bu ucun? Siz ne şunday atasam? Uruşmuyorsunuz mu? Dakkiler birim. Salom aleykum. Hurmatli bu ucun. Yaxşı mısınız? Sağ salamat mısınız? Hammamızda bu canımız bulup, ovqatlarni xil-maxil qilib pishirib oldimizga qo'yyapsizmi? Ba'zi nevarangiz buni yemayman desa, achchig'ingiz chiqmasin bu jon. Qovoqdan qilgan samsangiz zo'r bo'lganga o'xshaydi. Keyingi safar qilsangiz menga yuborasiz-da. Biram yegim keldi. To'g'risi bu yil qovoq yemadik. Nasib endi boshlaymiz. Bu jon tanishib olsak, qatliksiz. Qayerda bu jonisiz? Tanimasam ham reklama qilib qo'y, nevaram deganingizga boshlab yubordim. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Har xil ovqatlaringiz bor ekan, ko'rib chiqdim. Biz siz bilan yaqinda do'st bo'ldik shekilli. Lekin bolajonlarga ham, hammaga yoqadigan taomlaringiz bisyor ekan. Ko'rib ko'z quvnaydi. Do'stlar, Vkusniye kuxniya degan bu jonimizga do'st bo'lib qolib, kommentlar yozib, bir-birlaringiz bilan o'rtoqlashib, do'stlashib olingizlar. Bu jon ham hammani kanallarda yuradi, poddershkada bo'ladi. Hammani yoqimli bu joni bo'lib yuring.